Assalamu alaykum, hurmatli talabalar. Men Agro biznes va investitsion faoliyat kafedrasiga o'qituvchisi Rustam Vadilsafo Jo'rayev. Bugun sizlar bilan navbatdagi video mashg'ulotimizni boshlaymiz. Management fanidan bugungi mashg'ulotimizning mavzusi nizo va stresslarni boshqarish nazariyasi. Ushbu mavzuni yoritishda quyidagi rejalardan foydalanamiz. Birinchisi, nizo ularni kelib chiqish sabablari, ikkinchi nizo turlari, uchinchi nizo oqibatlari, to'rtinchi rejamiz nizoni boshqarish usullari, beshinchi stress uni keltirib chiqaradigan sabablar, oltinchisi stress oqibatlari va yettinchi rejamiz stresslarni boshqarish usullari. Birinchi navbatda nizo nima degan savolga javobni aniqlab olishimiz kerak. Nizo latincha so'zdan olingan bo'lib, konfliktus, ya'ni to'qnashuv degan ma'noni anglatadi. Ya'ni nizo bu o'zaro kelishmovchilik yoki qarama-qarshilik, dushmanlik, adovat orasida tug'ilgan holat, munosabat, nifoq deyishimiz mumkin ekan. Boshqaruv jarayonida ham nizoli munosabatlar yuzaga kelishi mumkin. Demak, boshqarish jarayonida nizo bu rahbar, ishchi va boshqa xodimlar o'rtasida muayyan masalalarni hal qilishda tomonlarni bir-biri bilan bitta yechimga kela olmasligi sababli vujudga keladigan vaziyat deb tushunishimiz mumkin. Nizoning bir qancha o'ziga xos belgilari mavjud. Ya'ni nizoni nima bilan tugashining noaniqligi. Ya'ni qanday yuzaga kelgan, u qanday natijada, oxirida qanday munosabat bilan tugatiladi. Bu noaniq. Ikkinchi, maqsadlarning farqlanishi, ya'ni nizolashayotgan tomonlar har birini o'ziga xos maqsadi bir-biridan farq qiladi. Uchinchi, har bir tomon harakatlarining turlicha ekanligi. Nizoni albatta subyektiv obyektlar mavjud. Nizo subyektlari deb biz nizoli munosabatlarni qatnashchilarni tushunamiz. Ya'ni ular shaxslar, guruhlar, tashkilotlar bo'lishi mumkin. Nizo obyekti esa ixtilofchi tomonlar da'vo qilayotgan, ularga qarama-qarshilik, ya'ni bahsga sabab bo'layotgan narsa bo'lib hisoblanadi. Nizo ma'lum bir sabablar natijasida vujudga keladi albatta. Biz nizo sabablariga quyidagilarni kiritishimiz mumkin. Ya'ni resurslarni taqsimlanishidagi adolatsizlik, vazifalarning o'zaro bir-biri bilan bog'liqligi, nizolashayotgan tomonlarning maqsadlari har xilligi, erkinlik, mustaqillik va o'z qadrini bilishdagi kishilardagi har xillik holat, manmanlik, qaysarlik yoki kommunikatsiya, ya'ni o'zaro aloqalarning qoniqarsizligi, mehnatni tashkil qilishdagi ma'lum bir kamchiliklar, shuningdek yomon mehnat sharoitlari, mehnat haqidagi qoidalarni yaxshi bilmasliklari yoki buzilishlari, rahbarlikning qoniqarsiz saviyasi hamda o'zaro munosabatlar madaniyatini past saviyasi nizoga sabab bo'lishi mumkin ekan. Nizoning turlari quyidagilardan iborat. Ya'ni ichki shaxsiy nizo, ya'ni kishini o'zi bilan o'zining nizolashuvi, ya'ni maqsadiga imkoniyatlar mos kelmasligi natijasida ichki shaxsiy nizo yuzaga keladi. Ikkinchi, shaxslar aro nizo. Ikki yoki undan ortiq shaxslar bir-biri bilan nizolashuvi. Uchinchi, shaxs va guruhlar o'rtasidagi nizo. To'rtinchi, guruhlar aro nizo. Beshinchi, oshkora, ya'ni ochiq va yashirin nizo. Vertikal va gorizontal nizo. Obyektiv va subyektiv nizo. Konstruktiv va dekonstruktiv nizo kabi turlari mavjud ekan. Albatta, nizolar o'zidan ma'lum bir oqibatlarni yuzaga keltirib chiqaradi. Oqibatlarni biz ijobiy va salbiy turlarga bo'lishimiz mumkin. Biz o'rganib qolganimiz, nizo albatta salbiy oqibatni yuzaga keltiradi deb yo'q. Ishlab chiqarish korxonalarida nizoli munosabatlar natijasida ijobiy holatlar ham kutilishi mumkin ekan. Ya'ni nizodagi tomonlar o'rtasida keskinlik nizo sababli yumshatilishi mumkin ekan. Muxolif haqida yangi ma'lumotlar olish, ularning imkoniyatlarini chamalab ko'rish imkoniyati
yuzaga kelishi mumkin ekan. Shuningdek, tashqi dushmanga qarshi kurashish uchun jamoada jipslashuv yuzaga kelishi mumkin ekan. Shuningdek, yana nizo natijasida o'zgarishlar va korxonada yangi rivojlanishlar yuzaga kelishi mumkin ekan va xodimlarni bo'ysunuvchilik, bo'ysunuvchanlik tuyg'usi barham topish imkoniyati yuzaga kelishi mumkin. Nizoning salbiy oqibatlariga biz aytishimiz mumkin, nizoda ishtirok etish uchun katta ehtiroslar, moddiy xarajat talab etilishi yuzaga kelishini kuzatishimiz mumkin. Shuningdek, xodimlarning ishdan bo'shatilishi, intizomni pasayib ketishi, ijtimoiy ruhiy muhitni yomonlashuv holatlari yuzaga kelishi mumkin. Shuningdek, mag'lub tomon o'rtasida, to'g'risida dushman degan tasavvur paydo bo'lish holatlari ham kuzatilib qoladi. Bundan tashqari, nizo oqibatida ishga zarar yetkazgan holda nizoli jarayon bilan haddan tashqari band bo'lishlik holati yuzaga keladi va natijada mahsulot sifati, mahsulot miqdori kamayib ketish holatlari kuzatiladi. Bundan tashqari yana nizo yakunlangach, xodimlarning bir qismi o'rtasida hamkorlik darajasi pasayib qolishi kuzatilar ekan. Biz bularni salbiy oqibatlarni deyishimiz mumkin. Albatta, nizoni boshqarish imkoniyati mavjud. Nizoni boshqarish deganda biz nizoni vujudga keltirgan sabablarga barham berish yoki kamaytirish sohasida aniq maqsadli ta'sir ko'rsatish yoki nizo qatnashchilari xulq-atvorini o'zgartirishga qaratilgan ta'sir ko'rsatish jarayonini aytishimiz mumkin. Nizolarni boshqarish usullarining bir qancha turlari bor. Masalan, birinchi, ichki shaxsiy, ya'ni alohida shaxsga ta'sir ko'rsatish orqali nizoni boshqarish mumkin. Ikkinchi turi tarkibiy, ya'ni tashkiliy nizolarni barham toptirish usullarini kiritishimiz mumkin. Tashkiliy nizolar nimadan kelib chiqadi? Masalan, aytaylik, motivatsiyada adolatsizlik yuzaga kelishi, ishga munosabatni turli xilligi natijasi, qonun qoidalarga amal qilmaslik natijasi va mana shu holatlarni bartaraf etish uchun olib borilgan sa'y-harakatlar bu tarkibiy nizoni boshqarish usuli hisoblanadi. Shuningdek, shaxslararo usullar yoki nizodagi xulq-atvor uslubi orqali boshqarish mumkin, muzokaralarni olib borish orqali boshqarish mumkin, shuningdek, agressiv, ya'ni o'z o'rnida javob qaytarish harakatlarini amalga oshirish orqali boshqarish mumkin ekan. Endi biz sizlarga stress haqida gaplashadigan bo'lsak, stress o'zi nima? Stress inglizcha, ya'ni stress so'zidan olingan bo'lib, bosim, kuchlanish, keskinlik, tanglik degan ma'nolarni anglatadi. Albatta, stress insonni atrofdagi stimullarga yoki stressorlarga jismoniy, kimyoviy va psixologik reaksiyasidir deb qarashimiz mumkin. Albatta, bunda atrof muhitdagi kuchlar insonni fiziologik va psixologik funksiyalarini muvozanatdan chiqarib yuboradi. Xo'p, stressga sabab bo'luvchi omillarni biz stressorlar deb ataymiz. Demak, stressorlar fiziologik va psixologik omillar majmuidir deyishimiz mumkin. Stressorlarning turi va ularni ta'sir etish xarakteriga ko'ra stressorlarning quyidagi turlari mavjud. Ya'ni, birinchisi fiziologik stress, jismoniy zo'riqish natijasida kelib chiqadigan stress bo'lib hisoblanadi. Ikkinchisi psixologik stress, ya'ni informatsion zo'riqish natijasida kelib chiqadi. Stressning o'ziga xos sabablari bor. Biz bu sabablarni tashkiliy sabablar hamda shaxsiy yoki ichki sabablar deb bo'lishimiz mumkin. Tashkiliy sabablarga ish sharoitining yomonligi, haddan tashqari ko'p ish yoki kam ish bilan band bo'lishlik, o'zi qiziqmagan ish bilan band bo'lishlik, ish faoliyatidagi noaniqlik, ya'ni bajarilgan funksiya noaniq, mavhum. Shuningdek, o'zaro bir-biri bilan bog'lanmagan va bir xilda shoshilinch bo'lgan xilma-xil topshiriqlarni bir vaqtda bajarish zarurligi holati. Shuningdek, xodimlarni boshqaruv, qaror qabul qilish jarayonida ishtirok etmaslik holatlari tashkiliy sabablar sifatida stresslarni yuzaga keltirib chiqaradi.
Şahsi içki sebepler gibi misal kılda etişimiz mümkün. Fizyolojik sebepler. Ailedeki türlü yıxı noxuşlikler. Mansabki intilişteki olmadsızlikler. Ya ki tahlike tutuğu için sebeplerine etişimiz mümkün. Albatta stres ham özüden malum bir akıbatlar kaldı. Bu akıbatların fizyolojik akıbatlar, hissi ve hulk atvordagi atvorga ait akıbatlar hem de tashkili akıbatlar gibi buluşmuş. Fizyolojik oqibatlarga kishida stressga tushgandan keyin qon bosimining keskin oshib ketishi yoki yuragida og'riq paydo bo'lishi, oshqozon og'rig'i, bosh og'rig'i, bel og'rig'i va ba'zi hollarda terida toshmalar paydo bo'lishi, ko'rish qobiliyatini pasayib ketish holatlarini stress natijasida vujudga kelgan fizyolojik oqibatlar deymiz. Hissiy va xulq atvorga oid oqibatlarga biz kayfiyatning tez-tez o'zgarib turishi, xavotirlik paydo bo'lishi, ortiqcha xayolga berilish, fikrni bir joyga jamlay olmay qolishligi, jahldor, agressiv bo'lishi, befarq bo'lish yoki qat'iyatsizlik, yaxshi ishlay olmaslik yoki ba'zi hollarda tamaki va spirtli ichimliklarni ortiqcha iste'mol qilishga ruju qo'yishlik, ovqatni ko'p yoki kam iste'mol qilishlik, uyquni buzilishlik holatlari misol qilishimiz mumkin. Tashkiliy oqibatlarga biz kadrlar qo'nimsizligini ortib ketishi, ya'ni stressga tushish natijasida kadrlar ma'lum bir o'zini boshqara olmaslik holatida janjallar chiqarib, ishdan bo'shashgacha, qonun buzilish holatlarigacha borishi mumkin. Yoki ishlab chiqarish unumdorligining keskin pasayib ketishi, ishlab chiqarish nizolarining ortishi, ishga kelmaslik holatlarini biz tashkiliy oqibatlarga kiritishimiz. Stresni boshqarish mumkin, ya'ni stresni boshqarish, stresslar keltirish mumkin bo'lgan zararni kamaytirish va shaxsning stressli vaziyatlarga moslashish usullariga aytishimiz mumkin. Insonni stressga moslashish usullari ikkita turdan iborat. Birinchisi tashkilot darajasidagi usullar, ikkinchisi ayrim shaxs darajasidagi usullarga bo'lish. Tashkilot darajasidagi usullarga, masalan, xodimlarga nisbatan qo'yiladigan aniq talablarni ishlab chiqarish, xodimlar faoliyatini obyektiv baholash, rahbarlik uslubini yaxshilash, xodimdan oqilona foydalanish, mehnat sharoitlarini yaxshilash orqali mavjud stresslarni bartaraf qilish imkoniyati bor. Demak, bugungi mavzumiz shunday iborat. E'tiboringiz uchun rahmat.